Leksimizin devamı vatandaşım şunda kılıp kızcak, işinin başlanğanlığı şu olamdı yok. Bu kızcak öz aldığı Tayvan müstakilliği dep sözlep yürüyen bolsa, bu başka bir iş idi. Lekin bu kız Tayvan şirketleri ve Cungu'nun devlet ilgiligideki şirketlerini eğiz elip, bu şirketlerini balayı beterge söylep kirdi. Bu kız bir dakika içinde namı yollu kızga aylanıp, Tayvan matbuatları ve Cungu matbuatlarının namı çıkışa başladı. Bu kız yıraqlap, sakrab siyasi çemberek içige kirip qaldı. Yani bir taraftan şundaq boldu ki, bu vaqada 2 gün ilgari Tayvan şehir başlığı Lay Chingdi çoğun yığında nutq sözlegende Tayvan müstakillığını qolladı. Nutqning oxirida Jungo cho'ng quruqligi Tayvan xalqining Tayvanni mustaqil qilish qarorini hurmat qilishi kerak deb ko'rsatdi. Onun keyindan Tayvanda prezident nomzodi Tsai Ing-wen Tayvan bo'g'ozining tinchligi holatini saqlaymiz dedi. Lay Chingdining mustaqillik talablarini tanqid qilmadi. Tsai Ing-wen Lay Chingdining mustaqillik talablarini tanqid qilmadi. Biz köp oylap ketmeyli dedi, gapni tugatdi. Tayvan bo'g'ozining hozirgi holatini saqlaymiz dedi, gap tamam dedi. Lekin Lay Chingdi o'ttirib qo'ygan Tayvan mustaqilligi to'g'risida prezident nomzodi Tsai Ing-wen hech qanday gap qilmadi. Tayvanlik qizchaqdan tartib Taynan shahar boshlig'i Lay Chingdigacha o'xshash voqea Tayvan bo'g'ozida o'xshamagan bir qiyofat ko'rildi. Jungo torbotlari va Jungo matbuotlarining ko'rib yetkini Jungoning Tayvan siyosatini masxara qilish. Tayvan matbuotlarining ko'rib yetkini fikrni erkin ifodalash. Erkin ifodalashga Jungoning hayron qilishi bo'lib qoldi. Qanday xalq bo'lsa, shunday siyosiy arbob bo'ladi va qanday xalq bo'lsa, shunday siyosiy o'tirg'i chiqadi.